بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى أخذ كان إباحة رمضان مزق بالحسن. بgün 13 رمضان <tık> 13 günü بولد 13 إفطارنا خيان بولد. هل يستويان بوكسه بارا بار deb nomlagan darsimizni bugun o'n to'rtinchisi bugungi mavzuyimiz silay rahim va qotiyor rohim qarindosh urug'chilikni tikkalashlik va qarindosh urug'chilikni buzishlik alloh subhana va taolo maxluqotlarni yaratganida rohim alloh taoloning arshiga osildi rohim bu qarindosh urug'chilik rohim nima bu ota ona aka uka opa singil amaki tog'a amma xola qarindoshlar ulul arham deyiladi arrohim deganda mana shu qarindosh urug'chilikni tushunamiz arrohim bu qarindoshchilik degan narsaga olloh subhanau va taolo o'zining arrohman ismidan ism chiqarib berdi arrohman alloh taolo Ar rohimga aytdi axir sen bilan aloqa qilgan kishi bilan meni aloqa qilishim sendan aloqasini uzgan banda bilan aloqamni uzishim senga kifoya qilmaydimi kim qarindosh urug'chiligini tikkalasa qarindosh urug'larni holidan xabar olsa olloh uni holidan xabar oladi kim qarindosh urug'lardan uzilsa alloh taolo u bilan o'zini aloqasini uzadi allazi bihi alaykum Alloh taolo aytadi yana oralaringizda savol javoblarda o'rtaga nomi solinadigan allohdan qo'rqingiz va qarindosh urug'laringiz bilan ajralib ketishdan saqlaningiz albatta alloh ustingizda kuzatuvchi bo'lgan zotdir bir o'ylab ko'raylik bobosini momosini ota onasini aka ukasini opa singlisini amma xolasini tog'a amakisini xabar oladigan odam bilan bulardan aloqasini uzib ajralib olgan moho bo'lib yashayotgan odam mana shu odam teng bo'ladimi alloh taolo quronda qarindosh urughilikni tikkalashligimizga buyurdi olloh buyurdimi demak bu yengil mavzu emas astaadubillah agar <laughs> iymondan yuz o'girsangizlar <laughs> yaqinki sizlar yerda buzg'unchilik qilursizlar va qarindosh urug'laringiz bilan ham aloqalarni uzursizlar yer yuzida fasod tarqatish buzg'unchilik qilishlik eng katta gunohlardan qarindosh urug'chilikni uzishlikni alloh taolo mana shu narsaga o'xshatyapti <laughs> g'arbdakunaqa bo'ladida ota onasi ziyoratga kelsa че надо deydi telefon qilsa bu narsa kerakmi deydi to'g'rimi 'tog'ri telefon qilib hol ahvolni so'raolmaydi chunki bekordan bezovta qarangs zamonaviy hikmatlardan agar senga tanishlaring qarindoshlaring anchadan beri telefon qilmayotgan bo'lsa Ha, bu yomonmi yaxshimi demak hammasini ishlari joyida tushunyapsizlarmi <laughs> agar senga qarindoshlaring anchadan beri qo'ng'iroq qilmayotgan bo'lsa desa bizni darrov kallamizga keladiki demak bu yaxshiemas bu o'rtamizdagi aloqa uzoqlashib ketyapti degan fikrga boramiz ammo ularni qarang agar birodarlaring yoki qarindoshlaring anchadan beri senga qo'ng'iroq qilmayotgan bo'lsa demak bu yaxshi chunki ularni ishlari nima ekan yaxshi ekan ishi bo'lganda звоно qilardi ekanda uc biz ham shunaqa bo'lib qolmayapmizmi telefonda hammamizni tog'amizni xolamizni telefon qilib qo'l qo'shib bir so'm pul ketadi ramazoningiz muborak bo'lsin dedikmi hammamiz u borishni qo'ying o'zimizga olaylik ozgina unday kimsalarni esa alloh la'natlagandir bas ularning quloqlari pand nasihat eytishlikdan kar ko'zlari esa to'g'ri yo'lni ko'rishlikdan ko'r qilib qo'yilgandir qarindosh urushligini uzayotgan odam yer yuzida fasod tarqatayotgan odamga tenglashtirilyapti bunaqa odamlarni ko'zi ko'r qulog'i kar bo'ladi haqdan qobil hobil qissasi yer yuzida qarindoshlarni o'rtasida bo'lgan xilofning eng birinchisi edi akasi ukasini qatl qilib qo'ydi astadubilla alloh taolo aytadi ey muhammad sallallohu alayhi vasallam ularga odamning ikki o'g'li haqidagi xabarni haqqarost tilovat qiling o'shanda u ikkovi qurbonlik qilganlarida biridan qurbonligi qabul qilindi ikkinchisidan qabul qilinmadi shunda biri qasamki seni o'ldiraman dedi aka ukalarni o'rtasida ya'ni qarindoshlarni o'rtasida bo'lgan birinchi xilof mana shu bo'ldi o'rtaga shayton tushdi o'rtasiga sovchilik soldi qotillikka olib bordi shayton boshladi birodarlar shuning uchun qarindoshlar o'rtasidagi aloqani uzayotgan shu narsaga ki gijgijlayotgan kim bo'ladi shayton bo'ladi bir sahoba kelib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yo rasululloh meni qarindoshlarim bor men ularni xabar olaveraman ular esa aloqasini uzadi men ularga yaxshilik qilaveraman ular menga jafo qilishadi nima qilay rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar agar siz aytayotgandek bo'lsa holit siz uchun Alloh tomonidan bir yordamchi yoningizda turadi aloqasini uzsa ham aloqangni tikkalaver chunki yoningda Alloh taoloning bir yordamchisi turadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam muttaqillarning imomi va siyla rahim qiladiganlarning ustozi edilar makka fathi bo'ldi 8 yilda uni orqasidan hunayn g'azoti bo'ldi shunda musulmonlar katta bir g'alabaga erishdi ko'p g'animalarni olishda işte? ko'p asrlar qo'lga tushdi ana shu qo'lga tushgan asrlarni orasida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning emikdosh opasi ham asr tushgan edi o'zini qondosh opasi emas halima sadiyani qizi shaymo asr tushdi musulmon askarlariga men sizlarni payg'ambaringlarni opasiman deb turib oldi payg'abarimizn opasi yo'q ediyu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldiga olib kelshganlarida payg'ambarimiz tanidilar va izzat ikrom ko'rsatib ozod qilib o'zini yerga qo'yib yubordi bu kimga emikdosh opasiga o'gay opasiga bizni tilda aytganda hozirgi zamonda odamlar o'zini bir tug'ishgan opasi bilan qilayotgan muomalani ko'rib turib avzubillah deysiz payg'ambarimiz aytganlar al mukafi e layavoi mukafi e vosil emas mukafi kim sizdan xabar olsa siz ham xabar olasiz bu vosil haqiqiy qarindoshlardan xabar olayotgan odam emas haqiqiy vosil xabar olayotgan odam kim undan hech kim xabar olmasa ham u xabar olaveradi demak payg'ambarimiz aytdilar mukafi vosil emas Astagfirullah. Yas'alunaka yunfiqun? qul sizdan ey muhammad alayhissalom nimalarni ehson qilishlarini so'raydilar musulmonlar ayting qanday yaxshilik qilsangiz ota onaga qarindosh urug'ga yetim miskinlarga qiladigan yaxshiligingizni birinchisi ota onangizga bo'ladi orqasidan qarindoshingizga bo'ladi undan keyin yetim miskin bechoralarga bo'ladi opagiz singliz amaiz xoligiz bo'ldimi tog'a amaki yaqinlardan boshlanadi sizni yaxshiligingizga haqdor bo'lgan odamlar ana shular siz sadaqa qilarkansiz qarindoshingizga u ham siylay rahm o'rnida o'tadi ham sadaqa o'rnida o'tadi endi begona miskinga olib borib beradigan bo'lsangiz faqat nima bo'ladiu sadaqa bo'ladi demak siylay rahm qiluvchi bilan qotir rohim bo'lgan kishi hargiz barobar bo'lmaydi odamlar bor odamlar bor o'zlarini farzandlarini amma xolalarini yoki e tog'a amakilarini ziyorat qilishlikdan ota onalar o'zlari man qiladi nimaga desa meni xafa qildi akam meni yani so'kib qo'ydi opam shu bitta arzimagan bir voqeani deb turib aka ukalar yillab gaplashmaydi endi yani o'zini farzandlarini ham man qiladi amaki tog'alarni ziyorat qilishlikdan birodar o'zingizni gunohkor bo'layotganingiz yetadi bolangizni man qilmang agar amakingizni tog'ayngizni ziyorat qilaman desangiz otangiz yoki onangiz man qilayotgan bo'lsa birodar quloq solmay ziyorat qilaverasiz chunki siyla rahimda uzishlik gunoh ular <laughs> bilan aloqani <laughs> tikkalashlik savob gunoh ishga buyursa ota ona itoat qilinmaydi rozi emasman amakingni oldiga borsang desa xop deb qo'yasiz gap qaytarmaysiz borib xabar olasiz. xolangni oldiga borsang, senga bergan sutimga rozi emasman desa xo'p deysiz boraverasiz chunki e, onangiz bu yerda otangiz bu yerda gunohga buyuryapti itoat qilinmaydi itoat qilinmaydi chunki jigar bilan bir kun kelib yarashib ketishadi o'shanda kim plyusda qolaveradi siz pilyusda qolaverasiz ha bizda nima deydi odamlar bor ro'za bilan bir amakini nima qilib qo'y tabriklab qo'y holangni bir habar olib qo'ygin ha vaqtim yo'q nimaga vaqting yo'q bilasanmi ishim ko'p nimaga ishing ko'p bilasanmi man to'lmayapti cho'ntak demoqchiman nimaga cho'ntak to'lmayapti nimaga qalbing to'lmayapti shu qarindoshlaringni o'rnida ziyoratini qilib bo'lganingda umringga rizqinga baraka kelaodigan sakkizta eshikni bittasi ana shu siylay rahim edi vaqting ham bo'lar edi qarindoshlarni habar olganingda puling ham bo'lari edi qalbing ham xotirjam bo'lardi mana kecha aytdi ka boshimiz kasaldan chiqmayotgan bo'lsa bir qaraylikchi birov qarg'amayaptimi bizni bizdan zulm ko'rib turib dedik endi rizqimizda baraka bo'lib hayotimizda xotirjam bo'lmayotgan bo'lsa bir qaraylikchi qarindosh urushligimiz zo'rmi imomlardan biri aytadi masjidda siylay rahim haqida ma'ruza qildim hali ma'ruzam oxiri yetmasdan turib oyat hadislarni o'qib berganidan keyin ikkita yoshi katta odam turdida yig'lab bir birini quchoqlab ketishdi ma'ruzani tugatganimdan keyin borib so'radim nimaga bunday qildinglar hali ikkalasi aytdi ikkalamiz ham mana shu masjidni qavmi qavmimiz mana shu masjid bizni masjidimiz shu masjidni qavmimizbiz qirq yildan beri gaplashmas edik bir birimiz bilan amaki vachchamizni dedi qirq yil qirq yil aytishga oson ana shu ma'ruzani eshitdi olloh ikkalasini qalbini ochdi bir biridan kechirim so'radi oradan uch kun o'tdi deydi hali imom qavmimizdan <laughs> bir odam qo'ng'iroq choldi domla yoki shayx janoza bor bizni qavmimizdan bir odam o'tibdi kim ekan deb so'rasam ana shu ikkita oqsoqoldan bittasini otini aytdi deydi bizda de yo'qmi shunaqa orozilashib yurganlarimiz siylay rahimni o'rniga qo'ygan kishini shu dunyoda o'zidagi mukofoti nima ekanligini bilasizmi birodar nima deb yuribmiz ko'chada de. bola chaqa bola chaqa shu bolani deb chaqa istab yuribmiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytadilar imom buxoriy va muslimdan keltirilgan hadisda kim olloh uni rizqini keng qilishini barokatli qilishini umrini davomiy qilishini xohlasa qarindosh urug'larni holidan habar olsin siylay rahm qilsin rizqiga olloh taolo baraka beradi biz iymon keltirganmiz birodarlar onamizni qornida bir yuz yigirma bir kunga tog'lgan kunimiz farishta kelib to'rtta narsani peshanamizga yozgan rizqimiz ajalimiz amalimiz baxtli yoki baxtsiz bo'lishimiz mana bu ikkita narsa ko'payib ozaymaydi birinchi ikkita narsa rizq bilan ajal yozib qo'yilgan umr ham rizq topadigan pulingiz ham rizq u ko'payib ozaymaydi faqat barakotli bo'ladi yoki barakotsiz bo'ladi endi umriga baraka kirishi qanaqa bo'ladi axir umr cho'zilmaydiyu yozgan umrni ko'radiyu desa aytamizki sizga ajratilgan 60-70 yillik hayotda juda ko'p xayriyatli ishlarga imkon imk imk topib qolasiz odamlar 100 yilda ham ulg'a olmayotgan ishlarni ana shu qisqa muddatda qilib ulguysiz umringizga Alloh baraka bergani Alloh rozi bo'ladigan ishlarni ko'proq qilib qolganligingizda ko'rinadi rizq deb yuribmizmi pul topaman deb yuribmizmi ko'chada shu qarindoshlardan habor mana endi bilib olaylik nima ekanligini bir kishi kelib rasululloh sallallohu alayhi vassallamning oldiga aytdiki menga meni jannatga olib boradigan bir amalni o'rgating xabarni bering payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam har bitta savol so'rab kelgan odamni o'zini holiga qarab turib javob aytardilar u kishiga nima dedilar siylay rahm qil dedilar birodarlar gunohlar bor olloh faqatgina uni jazosini oxiratga olib qo'yadi yana gunohlar bor shu dunyoda o'zida ham beradi oxiratda berishdan avval ana shu gunohlardan bittasi qarindosh urug'chilik aloqalarini uzishlik buni shu dunyoda ham yani jazosi albatta beriladi endi hozir endi odamlar raqob ketgan mana qolib ketgan shu telefonda telefondagilar so'rashib qo'yadi bir biri bilan hamma tirikchlik bilan ovora sms jo'natib qo'yadi gruppaga bitta ramazoniylar muborak bo'lsin deb qo'yadi shu bilan bo'ldida de, 60 oltmishtasini bitta guruhga tilib qo'yasiz urug'lar deb qo'yasiz ramazon muborak bo'lsin deb bitta aytib qo'yasiz qutuldizda endi yani, unga yarasha right, ajr ham o'shanga yarasha eradi e o'shanga ham mayli o'shanga ham rahmat ammasidan xolosdan hol ahvol so'rayaptimi rahmat hozirgi texnologiya odamlarni qaysi tarafga olib ketyapti turib hayronsan endi mobodo mobodo takrorlab aytaman ammasini tog'asini uyiga borsa ham mobodo ammasini tog'asini uyida wifi bo'lsa ziyoratga <laughs> borib turib ham nima qiladi e mon qarab qarab u qayerga bordi u ziyoratga bordi ey qaranglarda siz qilayotgan siylay rahm haqiqatdan olloh xohlagan olloh yaxshi ko'rgan siylay rahm bo'lishini siylay rahm bo'layotganligini bilishni xohlaysizmi boramiz topganimizni olib borib beramiz ozgina gaplashib qaytib kelamiz shu siylay rahm bo'ldimi bo'lmadimi bir alomati bor ekan <laughs> ana shu siz ziyorat qilib o'tirgan xonadonda ammangizni uyigizda yoki tog'angizni uyida o'tirganingizda ta alloh taoloni rahmatini butun vujudingiz bilan his qilishingiz kerak tushuntira oladimi o'sha qarindoshingizni ziyoratiga kirib o'tiribsiz gaplashib uyida bunday e'tibor beringchi huzurlanyapsizmi shundan rohatlanyapsizmi xuddi sovuqdan issiqqa kirganda banz rohatlangandaqa yo tezroq tezroq ketish kerak deymiza amaki <laughs> ishlar bor u g'irt bekarchi bo'ladi g'irt bekarchi bo'ladi indi ishlar bor tez o'tira olmaydi. O'tira olmaydi, o'tira olmaydi. yana bitta alomat zamonamiz bir belgilaridan o'zgachaliklardan. ikki yashar bolangizni nevarangizni quchog'igizga olib o'tiringda o'tira olarimitintek yigirmabirchi yigirma birinchi asrda bola pitir pitir tura olmaydi. Men dile interest. bugun borib ikki yashar уже sal aqli kirib qolgan tili chiqib qolgan jiyaningizni quchog'igiga olib o'tiringda teg o'tira olarmikan o'tir olmaydi to'qson to'qqiz prosent o'tir olmaydi titrab turadi to'g'rimi biz ham shunaqa bo'lib qolganmiz hammamizni uyiga bordik ziyorat qilamiz deb qasd qilib lekin birpasda nima qilish kerak demak qaytarib aytamiz siz qilgan siylay rahim haqiqiy siylay rahim bo'lganligini bilmoqchi bo'lsangiz o'sha ziyoratda o'tirgan paytingizda o'zingizni holatingizni bir kuzating alloh Allah taoloni rahmati yog'ayotganligini sakinatni yog'ayotganligini his qilyapsizmi yo bezillab turibsizmi tezroq ketib qolay deb ko'pchilik bo'lsa kerak hamma emas ertaga tog'asini uyiga bir ikki kilo go'sht ko'tarib borsa o'tirib gaplashib bo'lib ke jiyan tinchlikmi deydi <laughs> hamma emas ko'pchilik tinchlikmi deydi bunday eslasa 1 yildan o'tib ketdi ketdida bormaganiga просто таk bormaganiga ehtimol 5 yil o'ldi tinchlikmi deydi Hali aytdi-ku, hali ota onaga muruvvat qilishda otangizni boshini onangizni shu oyog'ini uqalab boshini uqalab qolundingiz nima deydi nima qilding deydi yoki nima kerak deydi biz qanchalar shariatimizdan payg'ambarimiz qoldirib ketgan sunnatdan uzoq bo'lib ketganimizni bilib qo'rayli musulmon kishi avf qiluvchi bo'ladi agar qarindoshlaridan xato kamchilik o'tgan bo'lsa musulmon odam ollohdan qo'rqqan odam avf qilishni bilishligi kerak abu bakr siddiq roziyallohu anhu u kishining qizlari oysha onamiz roziyallohu anhoni hodisatul hodisaita faxshda ayblashdi munofiqlar faxshda ayblashdi lekin zino qildi degan gapni musulmonlardan uch kishi tili bilan aytib qo'ydi ana shu 3 kishining bittasi mustih ib abi mustih abu Bakr siddiqning qarindoshi edi ya'na abu Bakr siddiq o'zi boy badavlat odam bo'lganligi uchun bu kambag'al qarindoshiga doim xayri ehson infoq qilib turar edi shuncha yaxshiligini ko'rib turib abu bakirni qizi haqida oyisha onamiz haqida faxsh so'zni gapirib qo'ydi shunda abu Bakr siddiq qaytib senga muruvvat qilmayman qaytib senga yaxshilik qilmayman dedi ya'ni qilgan yaxshiligimga javob shu bo'ldimi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga alloh taolo oyatlar nozil qildi Oyisha onamizning pok ekanligi oyatlar bilan isbotlandi endi qarang Alloh taolo nima deb oyat nozil qildi Wala ya'tali <Sọcili> ulul fazli minkum sa'ati an an yu'tu Wal wal masakin muhajirin fi sabilillah. ya'fu yasfahu ala tuhibbun yaghfira lakum istadubillaou g'ofuru rahim. abu Bakr qayti yaxshilik qilmayman senga dedi alloh taolo aytdi sizlardan fazil va keng moli davlat egalari qarindoshlariga miskinlarga va muhojirlarga olloh yo'lida infoq ehson qilmaslikka qasam ichmasin balki ularni avf qilib kechirsin olloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi bu oyatlarni payg'ambarimiz tilovat qilib berganlarida abu bakr birinchi marta eshitdida xohlayman parvardigorim meni mag'firat qilishini dedi da, yana muhsihga qilayotgan hayr ehsonida davomiy bo'ldi ana birodarlar ehtimol amakimizdan ehtimol ammamizdan xafa bo'lib qolgan joyimiz bordir ayrimlarimizni yuragimizni quvvati yetadimi iymonimizni quvvati yetadimi mana oyatda eshitdik Kechdim Alloh uchun ammam shu qilgan xafa meni qilgan xafagarchiligini amakimni qilgan xatosidan o'tdim deb aytib aytizmi Qarindoshligini tikkalagan kishi jannatga kirishi aytildi hadislarda Qarindoshligini uzgan kishi jahannamga kirishi aytildi birinchi navbatda birodarlar ota ona ya'ni mana hozir aytamiz siz ziyorat qilishingiz vojib bo'lgan odamlar kimlar ota ona bobo momo amaki amma tog'a xola aka uka opa singil bularni ziyorati vojib ammo ularni bolalari endi vojib emas siz uchun nafl bo'ladi amakingizni o'g'lini uyiga borishlik tog'ayngizni o'g'lini uyiga borishlik endi bu nafil bo'ladi qilsangiz albatta bunga ajr olasiz ammo biz aytib o'tgan birinchi toifani holidan xabar olmasangiz siz vojib amalni ta qilayotgan inson bo'lasiz albatta siyla rahmni zo'r qilib qo'ygan odamni topganida ham baraka bo'ladi umrida ham baraka bo'ladi bitta odam ishlayotgan bo'ladi halii uyda qarasang birovdan kam joyi oshiqcha emas lekin kam joyi yo'q bitta oilani 10 tasi ishlaydi muammo shuncha shuni sirlardan bittasi siylay rahimda o'rniga qo'yishlik yoki qotir rohim aloqani uzishlik qotir rohimni tijoratida ham tirishligida ham barakasi bo'lmaydi buni faqat bilmaydi bu odam bu odam bilmaydi chunki baraka nimaligini bir marta totib ko'rgan emasda hayotida senlar rahm qilgan kishini birodarlar hamma yaxshi ko'radi hatto o'lib ketgandan keyin ham yaxshilikni eslashadi endi qotiyo rohimdichi aloqasini uzgan odamnichi o'lishi bilan bo'ldi o'chdi birov uni eslamaydi hayotida qoladigan asarida oqibatida hargiz bu ikkisi barobar bo'lmaydi alloh taolo aytadi agar iymondan yuz o'girsangizlar yaqinki sizlar yerda buzg'unchilik qilursizlar va qarindosh urug'laringiz bilan ham aloqani uzursizlar kishi qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzganligi yer yuzida buzg'unchilik qilishlik bilan barobarligaalloh taolo unday kimsalarni olloh la'natlagan fasod tarqatganda olloh la'natlagan qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzganda olloh la'natlagan ollohni la'natiga qolishlikdan alloh taolo o'zi panoh bergan bo'lsin sizlar rahimga ko'pchilik e'tibor bermay qo'ygan birodarlar bu narsani qololik foydasi yo'q urf odat kerak emas oshiqcha chiqind deb tushunadi lekin musulmon odam bu narsani o'zini yelkasidagi vojib deb biladi